O'zbekistondagi yirik korxonalardan biri O'zmet kombinat aksionerlik jamiyati joriy yilda salkam 100 million AQSh dollari miqdorida mahsulot eksport qilib, belgilangan rejani 124% bajardi. Albatta, ushbu muvaffaqiyatlarga erishishda mehnat jamoasida yoshlarning alohida o'rni bor. Milliy matbuot markazida O'zmet kombinat aksionerlik jamiyati yoshlar yetakchilar kengashi korporativ volontyorlar harakati tomonidan 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar, shuningdek, kombinatda ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini yanada oshirish va davlat tilida ish yuritishni samarali tashkil qilish sarhisobiga bag'ishlangan brifingda bu haqida batafsil ma'lumot berildi. Ta'kidlandiki, bugungi kunda kombinatda o'z faoliyatini olib boruvchi yoshlarning nafaqat ma'nan yoki jismonan barkamol va yetuk bo'lish uchun, balki ularni ilmiy va kasbiy rivojlanishiga ham keng imkoniyat va sharoitlar yaratilgan. Xususan, har yili kombinat yoshlari o'rtasida innovatsion konferensiya o'tkaziladi va unda yoshlar o'zlarining innovatsion g'oyalari bilan ishtirok etadi. Himoya qilingan ratsionalizatorlik takliflarining eng yaxshilari ishlab chiqarish amaliyotiga joriy etiladi. Bundan tashqari, yoshlar o'rtasida eng mohir yosh toker, eng mahoratli yosh payvandchi, eng faol yosh elektromontyor va eng zukko metallurg kabi kasb mahoratini oshirish bo'yicha ko'rik tanlovlar o'tkazib boriladi. Shuningdek, kombinatda rahbar va yoshlar uchrashuvi, uch avlod uchrashuvi, quvnoqlar va zukkorlar ko'rik tanlovi, zakovat intellektual o'yini kabi tadbirlar ham tashkil etilgan. O'zmet kombinat aksionerlik jamiyati tarkibiy bo'linmalarida ish yurituvidagi barcha hujjatlar, hududdagi yozuvlar, shu jumladan lavhalar, e'lonlar, ko'rgazmali va boshqa axborot matnlari davlat tilida bo'lishiga alohida e'tibor qaratilgan. Bugungi kunga qadar tarkibiy bo'linmalarning ish yurituvidagi hujjatlari 2023 yil yakuni bo'yicha 80%ga, kombinat hududlaridagi tashqi yozuvlar esa 100%ga davlat tiliga o'girildi. Kombinatning korporativ volontyorlar harakati tomonidan Ohangaron Muruvvat nogironlar uchun erkaklar internet uyiga amaliy yordam ko'rsatildi. Harakat faoliyati yakunlanayotgan yilning mart oyidan boshlangan bo'lsa, bugun kunga qadar umumxalq bayramlarda, muhim sanalarda volontyorlar tomonidan bir qancha aholining kam ta'minlangan qatlamlari, nogironlar, boquvchisini yo'qotganlar, qariyalar va doimiy g'amxo'rlikka muhtoj yolg'iz keksalar hamda bemorlar holidan xabar olindi. Ularning ehtiyojlariga qarab birlarga oziq-ovqat berilgan bo'lsa, yana birlarga kiyim-kechak, kim bilandir dildan suhbat qurish orqali mehr, e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatildi. Bugungi kunda 10 mingdan ortiq ishchi xodim xizmat qiladigan bo'lsa, shulardan 2 ming yaqin yoshlar tashkil qiladi. Va bu yoshlar bugungi kunda kombinat asosiy harakatlantiruvchi kuch hisoblanadi. Bevosita yoshlarimiz bilan faoliyat olib borayotganda, ularning muammolarini o'rganib, ularni atroflicha hal qilib, ularni kayfiyatini ko'tarib, ishlab chiqarishga bevosita yana ham ijobiy ta'sir ko'rsatishlariga harakat qilamiz. Bundan tashqari, O'zbekiston metallurgiya kombinati O'zbekistondagi yirik soliq to'lovchi tashkilot hisoblanadi. O'shandan kelib chiqib, yoshlarimizga, umuman ishchi xodimlarimizga bir qancha ularni ishdan bo'sh vaqtlarida mazmunli bir dam olishlari uchun, hordiq chiqarishlari uchun metallurg pansionatimiz faoliyat yuritadi. Undan tashqari, sanatoriy profilaktoriyamiz faoliyat yuritadi. Hammasi ishchi xodimlarimiz uchun yaratilgan yengillik imkoniyatlari. Bundan tashqari, metallurg sport kompleksimiz bor, u yerda kombinatimiz ishchi xodimlari borib, o'zlarini turli sport, o'zlarini qiziqqan sohalari bilan shug'ullanishadi va ularni farzandlari uchun suzish havzalarimiz bor. Borib ishdan bo'sh vaqtlari o'sha yerlarda bevosita sport bilan shug'ullanishadi. Va bularni barchasi nima demoqchimiz? Hammasi inson uchun, uni farovon hayoti uchun va ishchilarimizni yanayam maza qilib ishlashlari uchun shart-sharoit deb hisoblayman. Yoshlarning intellektual va ijodiy salohiyatini, badiiy adabiyotlar o'qishga bo'lgan qiziqishlarini yanada kuchaytirish maqsadida har yili an'anaviy yosh kitobxon ko'rik tanlovi bo'lib o'tadi. Kombinat tarkibiy bo'linmalarda faoliyat olib boruvchi yigit-qizlar o'rtasida doimiy sport musobaqalari, turnirlar va spartakiadalar o'tkazib boriladi. Misol uchun, sportning mini-futbol turi bo'yicha boshqaruv raisi kubogi yoshlarning jismoniy rivojlanishiga hamda sportni ommaviylashtirishga xizmat qilmoqda. Jurnalistlar bilan bo'lib o'tgan savol-javoblar davomida kombinatda kelgusida yoshlar kamoloti va jismoniy imkoniyatlarini oshirish yo'lida qilinadigan ishlar bo'yicha ham axborot berildi.